Yurttaşlar, siz Penoplast mahsulotlari ve Penoplastdan fasad uchun har qanday ko'rinishdagi zamonaviy dekorativ mahsulotlari ve Penoplastdan istalgan shaklda ve hajmda buyurtma berishingiz mümkün. Shuningdek, xolodilniklar uchun ham Penoplast listlari mavjud. Biz sizga eng so'nggi dizayn bilan zamonaviy ko'rinishdagi qurilish loyihalarini ham ishlab beramiz. To'lovlar siz istagan turda amalga oshiriladi. Hozirroq ekranda ko'rinib turgan raqamlar orqali buyurtma bering. Ha, aytgancha bizda Telegram kanal ham mavjud. Ko'proq ma'lumotni Telegram kanali orqali olishingiz mumkin. Biz bilan qulay, arzon va sifatli. Assalomu alaykum. YouTube ahli. Sizlarga bir qadar Penoplastdan ishlanadigan mahsulotlarimizni ko'rsatib o'tmoqchiman. Men buni ko'rsatib turganim bu termopanel Penoplastda ishlangan. Uzunligi 18 dan ishlangan. Buniki bu fasadga bizning O'zbekiston yurtimizda masalan kamida 18 dan boshlash kerak uzunligini. Agarda masalan 20 qilsangiz undan ham yaxshi. 22 undan ham yaxshi. 16 pastli qiladi, 14 ham pastli qiladi, 12 umuman bo'lmaydi. Penoplastni o'zimiz ishlab chiqaramiz. Shuning uchun maska 12 ni umuman tasfiya qilmayman, 16 ni ham tasfiya qilmayman. Sarflagan pullaringiz bekorga ketib qoladi. Eng kamida 18 dan boshlaysiz. Bu 18 degani bu demak zichligi 18. Bitta kubada 18 kilogram bo'lsa, значит 18 fotnos bo'ladi zichligi. 20 bo'lsa deylik 20 bo'ladi plotnost. 1 kubada 20 kilogram bo'lsa, o'sha mana shu zichlik bo'ladi. Buni ko'pchilik bilmaydi, nima zichlik, nima uchun. Mana 18 qattiq mana. Mana yaqindan ko'rsataman. Mana ustida. Endi deylik 12 ni ko'rsataman. Mana 12. Mana hozir boshdan ko'rsataman. Mana bosganimda mana eziladi. 16 ni ko'rsataman. Sakrab. Mana ozgina eziladi. Mana 18 ni ko'rsataman. Mana 18. Bu deylik unchalik ezilmaydi. Hozir bu qo'limdagi bitta 4 santimetrga kesilgan bu prosta abraziyasi. Mana 20. Hatto mana mana 22. Prosta ortiqcha sarf qilmasdan masalan 18 dan qilishingiz mumkin. 18 bilan 20 ning orasida unchalik katta farq yo'q. Lekin pastga ketsa 16 da o'sha farq bo'ladi. Nima deganda 20 bilan 16 ning o'rtasida 18. Demak, ularning ikkalasida 16 16 da emas, 18 dan qilishingizni tavsiya beraman. Kamida 18, 20, 22, 2 turadi 25. U nimangizga qarab, o'zingizni cho'ntagingizga qarab. Keyin mana bu termopanelga kelsak, bu termopanelni mana bunaqa mana shift baza zamokga joyi bor, mana zamokga kiradi. Bunda deylik xolodniy mostik yo'q. Xolodniy mostik degani mana issiq sovuqni kiradigan joyi yo'q. Bu ham pena montajga o'tiriladi, klaylanadi. Pena klay mana titanni mana bunaqa 60 sekund degan pena klayi juda kuchli klay. Qurishi ham tez 1 minutda уже qurib qoladi. Qurish shart emas. Vaqtingizni olmaydi. Ishib ketmaydi u. Keyin chagalarga kelsak, chagalarni xohlagan dizaynni, xohlagan formasini, figurasini xohlaganini kesib beramiz. Keyin ustunlar bor mana kolonnalari. Kolonnalarning bazalari, kapitellari, dumaloq, to'rtburchak har xil farqi yo'q figurani. Mana o'sha mana termopanellar mana. Mana bir tomonida mana bu
İçiga kiradi, ya'ni tepa tomoni bu pastki tomoni bo'ladi. Mana buni ichiga kiradi. Mana bu zamok uchi mana bunga kiradi. Üstünü qoplamasiga kelsak, üstünü qoplamasi bunu akril dispersiyadan kvartsiy qumdan qilamiz. Kvartsiy qum bu toza qum bo'ladi. Uni tushuntirib o'tiraman. U kerak emas, prosta bu masalan oddiy qum emas. Oddiy qum masalan sho'r bo'ladi, boshqa bo'ladi. Asnomim Xorazmda o'zi. Hozir bu Xorazmdagi ishxonamizda. Mana bu ustiga keyin masalan travitin boshqa qilsak, mana bu sho'ri ertaga tepasidagi ustiga qilgan mahsulotingizni tushirib qo'yadi. O'shanishi. Bu akril dispersiyada kvartsvit tozalanib, yondirilib, faqat sof qum olingan qum bu. Mana ustini qattiqligi. Shuningdek bizada keyin Penaplas mahsulotlarimiz lisli ham bor, xohlagan razmerda, qalinlikda deylik 2 santimetrdan boshlab 60 santimetrgacha 2, 4, 5, 7 yo'q ketaveradi qalinligi. Bu ishxonamizda mana bu deylik bu Penaplasda turganlar, mana katta bloklar bular faqat mana bu dekoratsiyaga kesiladiganlar. Quritilgan, o'sha bir ancha turgan, masalan, bular 3-4 oy masalan quritib qo'yamiz bu dekoratsiyaga kesiladiganlarni. Chagalar. Bu karniz. Karniz molding. Xullas, shuningdek xohlagan figurami, shaklmi, ham yana aytmoqchiman. Uyingizni, imoratingizni birinchi qilishdan oldin fasadini dizayn proyekt ham qilib beramiz, loyihasini qilib beramiz. Loyihasini qilib, uyingizni oldin qanaqa bo'lishini ko'rib, keyin o'shandan keyin xulosa chiqarishingiz mumkin. Nima qo'yish kerak, nima qo'yish kerak emas. O'shalarning hamma kerakli mahsulotlarini joy-joyiga qo'yib beramiz. Keyin o'shandan keyin kerakmi degan narsani olib tashlaymiz, kerakli narsani qo'yamiz. Xullas fasadni chiroyli qilib chiqarib beramiz. Keyin montajga ustalar ham bor. Agar o'zingizda ustangiz bo'lsa, juda yaxshi. Unda agar bilmaydigan bo'lsa, mana bu texnologiyasini qanaqa qo'yiladi, qanaqa kliga qo'yiladi, nimaga qo'yiladi, o'shalarning hammasini batafsil tushuntirib beramiz. Nima deganda ko'pchilik mana aytadi, bir yil bo'ldi turganiga dedi, o'sha uzib tushib qoldi, yo'q dedi, yo'q dedi. Ay, bor. Shunaqa ustalar bor, usta qo'yguncha, pulini olguncha i все topshirguncha. U yo'q uni qiziqtirmaydi. Bir yildan keyin nima bo'ladi u? Uyning egasi qancha pul sarf qilgan, boshqa qilgan. Ertaga tushib qolsa yana boshqatdan qildiradi. Hozir ularni ham bir qadar ko'rsatib o'taman. Dizayn proyekt qilib beramiz. Mana bu bizani telefon raqamlarimiz va Telegram kanalimiz. Telegram kanaliga kirib, yerdagi ko'p qilgan ishlarimizni tomosha qilishingiz mumkin. Kimgadir qiziqli bo'lsa, bu mana ofisning ichi sho'rim qo'yganmiz. Bu shaxmatli ham mana hammasi Penaplastdan qilingan. Usti paketchasi bor, qoplamasi bor, shkaflovka qilingan. Mana tegi Penaplast. Tegiga rezinka qistirmaganmiz, specialni, chtob odamlar ko'rish uchun.
penoplastligiga ishonch hosil qilish uchun. Mana bunaqa panjaralarni xohlagan masalan shaklini qilib beramiz uni. Muammo emas. Keyin mana bu termopaneliga qaytsak, mana termopanel mana ustida travertin qilingan. Endi buni ustalar qilib bersa bilmadim, yaxshi qildimi, yomon qildimi? Buni ustaning o'ziga bog'liq bu, qanaqa qilishi. Bu travertinni mana ham seri travertin qilingan. Mana bu bo'lsa mana boyaga aytgandek travertin qilinmagan holati. Bu ham mana travertin qilinmagan holati. Endi travertin qilgandan keyin вообще qattiq deb turish вообще qattiq. Hali bunga lak qilinmagan, lak allaki bo'lsa undan ham qattiq bo'ladi. Lakni o'zi qattiqlik beradi. Keyin mana kamin, kaminni ham turi ko'p, kanalda ko'rishingiz mumkin. Har xil nimalari bor, shakllari bor kaminni ham. Bam ayiqcha ham penoplastdan. Mana penoplast buni special qoldirilgan, mana bu shuni bu ko'rish uchun odamlar mana. Buni endi ko'pchilik biladi buni ayiqchani. Bular ham penoplastdan, hammasi penoplast. Qaraflami, boshqalami chiqilib xohlagan figura, shakl hammasini yasab beramiz. Mana aytib o'tganimdek, oldin mana bunaqa dizayn proyekt qilib beramiz. Masalan, bitta bu qilingan ishlar. Bu mana ishlab turgan jurnallari. Bu yerlarda bor dizayn proyekt qilganlar ham bor. Fasadni nimalari reyklari katalogimiz bor. Mana bu panjaralari bularni libo'yini xohlagan nimasini yasab beramiz buni. Hozir hamma joyda men kim ko'rgan bo'lsangiz, mana shunaqa panjaralar ular hammasi penoplastdan qilingan. Penoplastdan ust qoplama qilgandan keyin qattiq bo'ladi. Zaborlariga qilishyapti, ko'pchilik oynaning tagiga ramka qilib qilishyapti. Deylik, mana bu besetkada mana panjara qilingan, mana led bilan qilingan, aqa chiroyli turibdi mana. O'zgacha, o'zgacha bo'lib turibdi, chiroyli. Xullas, shuningdek sizlarga aytib o'tganimdek, yana bir qator o'sha imoratingizni fasadini ko'kaydan ishlatgan paytingizda, hozir hamma joy o'zi ko'kay, o'zi gips уже o'tib ketgan zamonniki уже. Birinchidan gips fasadga og'irlik qiladi. Umri qisqa bo'ladi. Gips o'zi mo'ljallangan faqat ichkari uchun. Aytib o'tganimdek, mana tasvir qilganim o'sha 18-20. Endi 18 dan qilsangiz ham bemalol 18 dan qilsangiz ham garantiya bor. 100%. Issiq sovuqni ushlashi yaxshi. 18 dan kamida Xorazm uchun 4 dan boshlanadi. Mana mana shu yerdagi mahsulotlarning hammasi qilingani, ham crunch deymi, masalan, boshqasini mana bu kolonnami. Buni hammasi o'sha 18 dan qilingan. 18 bo'lmasdan. Bu prosta ana bu tomon tigi to'shi, xohlagan masalan shaklida teshib beramiz uni. Mana bu aytganimdek, bu dumaloq va turbusiga ko'rsatgandim. Farqi yo'q, baza kapitellarini xohlagan nimasini qilib beramiz. Shaxmatni figuralari ham razmeri, balandligi, demoqchiman, balandligini farqi yo'q. Liboy balalida qilib beramiz. Deylik, peshkasi 40 dan boshlanadigan bo'lsa, 40 santimetr bo'lsa, shoxiniki 70 santimetr bo'ladi. Agar deylik, shoxiniki peshkaniki 70 santimetr bo'ladigan bo'lsa, demak shoxiniki 1.20 bo'ladi balandligi. O'shandan ketaveradi. Ot, keyin slon, bitta faqat 4 ta figura turibdi, hammasi emas. Kaminni ham
Kanini ham xohlagan figurada xohlagan rangda qilib beramiz. Bu pakreja qilingan, slipka pakreja qilingan. Buni mana penoplastligi bilmaydi. Mana tekis, silliq yaltirab turibdi. İçiga prosto dekoratsiya qo'yganmiz, xushligini. Dizaynchi bo'lsa mana sertifikatimiz ham bor. Undan hech dollar bo'lishingiz shart emas. Keyin penoplast yana qaytsak Nega mana 18 ni dedi. Ko'pchilik masalan aytish mumkin Rossiyada 25 dedi. Yo'q, o'rtoqlar bizda Rossiyadagidek 40-45 daraja sovuq yo'q. Bizda unaqa sovuq o'xshab turmaydi. Penoplastning 18 i O'zbekiston uchun, masalan, O'zbekistonga 18 ni 4-5 santimetr yetarli. Prosta ortiqcha pul sarflash kerakligi yo'q. Buni ustini seramni pakreja qilasiz baribir. Kimdir cheriz setka qiladi, setka qilib shkaflyovka qiladi, yoki setka qilishlarini ham to'g'ri qilish jarayonlari bor. Penopleks lekin fasadga mo'ljallanmagan. Penopleksning ustini ko'pchilik ko'p joyda ko'raman. Setka tortib shkaflyovka qilishadi, setka tortishni ham narushenialari ko'p. Oldin setka tortilmaydi, oldin bir qator shkaflyovka qilinadi, keyin ikkinchi sloyda setka tortib Keyin setkani tortib, baravar shpaklyovkani tortadi. Shpaklyovkani tortib, shpaklyovkani ustiga setkani yopishtiradi. Keyin shpatil bilan tortib oladi. O'shanaqa qilib yopishtiriladi. U oldin setkani yopishtirib, keyin ustiga shpaklyovka qilganingiz bu gilam bo'ladi. Gilam degani shunday tortsangiz, hamma joyidan uzilib tushadi u. U faqat setka ushlab turadi shpaklyovkani. Lekin undan boyaga ko'rsatganim termopanel undan arzon tushadi. Sizni oddiy penoplastdan olib listovoy penoplastni olganingiz bilan ustini shpaklyovka qilasiz, bosh qilasiz, setka olasiz. Rasxodi baribir o'shanga olib keladi. Uch mana bunaqa qilganingiz chiroyli chiqadi. Mana bu ichini teshiklari ham mana naturali masalan teshik bo'ladi. Faqat paluski emas, kirib turgan. Endi bir qator terilganda devorda juda chiroyli turadi. Hozir bitta o'zi turibdi buni. Xullas shunaqa gaplar. Do'stlar, kimga yoqqan bo'lsa like bosinglar, kanalimizga obuna bo'linglar. Bizani ham o'zgina poddershka qilinglar. Bu like demak, nima uchun like? Yana boshqa odamlar ko'rsin. O'shana qilib bir-birimizni o'zgina poddershka qilsak yaxshi bo'ladi. Hammaga rahmat. Ko'rganingiz uchun, e'tiboringiz uchun. Ishlaringizga omad. Sog' salomat yuringlar. Assalomu alaykum musofir yurgan do'stlarimiz. Assalomon, sog' salomat uyingizga cho'nchalaringizni, qoplaringizni to'ldirib-to'ldirib pul bilan kelmak nasib qilsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.